Erini bomdodga uyg'otmagan ayollarga Alloh solih kundoshlar nasib qilsin. Bo'lay desang mustaqil, xotiningni to'rtta qil. Lekin hozircha bittasini baqir qil. Oyi, hamma ertaklar bir bor ekan, bir yo'q ekan deb boshlanadimi desa, oyisi, yo'q qizalog'im, ba'zilar agar menga turmushga chiqsangiz deb ham boshlanadi dedi. Erkaklar, sizlarga gapim. Soqolni qo'ying, namozni qo'ymang. Alloh razı olsun. Gunoh ayollar uchun qanchalik bo'lsa, erkaklar uchun ham shunchalik man qilingan. Yigitchilikda bo'ltiradi degan oyat nozil bo'lmagan. Omon bo'ling. Sizga bir savol. Hozirgi turgan holatingizda o'limga tayyormisiz? Chunki o'lim to'satdan keladi. Alloh yaxshilik bersin. Astag'firulloh. O'quvchidan nega dadangni qo'llarini chizmading degan savolga onamni urolmasliklari uchun ustoz degan ekan. Jannatda qo'l ushlashib kirish uchun nikohsiz qo'l ushlashib yurmaslik kerak. Dunyodagi eng go'zal ayol bu sizning onangiz.